Assalomu alaykum hammaga. Qishki muzlatiladigan sabzavot va mevalarimizni ko'rsatib o'tmoqchiman. O'zim muzlatganlarim mana pomidor butun holatda, bu misrovkadan chiqarib tomat holatida. Osmashurularga butun solishimiz uchun. Mana zelenlarda o'tgan yili men alohida kubikcha qoliplarimizga moy bilan muzlatgandim. U menga yoqmadi. Shuning uchun buni to'g'ri sal quritib, shunaqa salafonlarga solib xolsenga qo'ysalaring hech narsa qilmaydi. Xuddi xos to'g'ralganday turadi. Tomatlarim bolgarskiy kubikcha mastavalar uchun katta qilib to'g'raganman. Bu dimlamalar uchun alohida 2 xil rangda qo'shib solganman. Gilos, erta pishar giloslarimiz. Mana qizlar, e'tibor bersalaring, hech qaysi bir-biriga yopishmagan. Mana bu sliva. Yopishmaganligini sababi hozir aytib o'taman. Buni cho'pchasini olganman, dona-dona qilib muzlatganman. Buning sababi hamma narsani alohida quritamiz. Muzlatamiz. Mana shunday shaklda. Salofan qo'ysalaring yopishmaydi tagi. Nima bo'lsa ham sabzavot, meva farqi yo'q. Buni men hali 2 soat bo'ldi qo'yganimga, shuning uchun uncha yaxshi muzlamagan. Shunday olsalaring o'zi alohida dona-dona bo'lib tushadi. Bularni keyin salofanga solib, bitta ozgina jo'chasini qoldirib, trubochka qo'yib, havosini tortib olsalaring vakuum holatiga kelib, joylaringni ekonom qilib qo'yadi. Mana bittasini qilib ko'rsatdim. Alohida muzlatganlaringdan keyin buni konteynerga solib, bunday vakuum holatiga keltirmasalaring ham bo'ladi.